Hamiga assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Mana Nexia 1 ga so'ranganlar uchun oldi orqa oz kruговой yonlari bilan Buxoroga jo'natyapmiz klientimizga. Orqa bamperda nomeri taqadigan joy u kishida. Nomer taqadigan joy bagajda. Xohlasangiz orqasiga shu nomer qo'yadigan joyga beramiz. Shunaqa dizayn xohladilar, oldim beramiz. Orqasi teshikli yonlari parollari bilan. Navbatdagi zakazlarimiz bitib qoldi. Spark. Latvestaga orqa tuynuk bamperi kerak bo'lsa. Cobalt, Gentra, Nexia 2 oldi orqa. Cobalt, Malibu bor. 17 disk Lacet Gentraga kimga kerak bo'lsa bor. Yana Nexia. Mana bitta Nexia kruговой emas, Tojikistonga xudo xolisi dastak jo'natamiz. Spoiler, orqa bagajga spoiler qidirayotganlar bo'lsa, tayyor bo'lib hisoblanadigan alyuminiy.